Mana shu yerda shunaqa gapiribsan, mana shu yerda shunaqa bir g'iybatingni bilaman deb. Mani shuni biron joyda keltirib bersa, nafaqat siz, boshqasini ham. Kim meni orqamdan gapirib gapiradiyu o'zi любой joyda o'tirib, любой joyda ushlaganman. MMA olamida yangilik. Nursulton Ro'ziboyev va Humoyun o'rtasidagi muammolar hal bo'ldi. Humoyun chiqish qilib, hammasi tushunmovchilik bo'lganini aytdi va u Nursultonga hurmati baland ekanini ta'kidladi. Muxlislar esa bu yarashuvni yaxshi qabul qilmoqda. Fikringizni kommentariyada yozing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Gapiring, gapiring. Eshitdim, bitta ham bunaqa bo'lganim yo'q. Qarang aka. Siz bizni haqiqatda MMAda hozir yosh, eng yosh kattalarda Mahmud Murodov urushib yurganlar. Siz Mahmud Murodov qo'ying. Man shunaqamanki, hech qachon siz indamasangiz ham bitta "Ha, bu jinni, bunga indamayman" deb o'tib ketsa, man indamasdan qolmayman. Siz uchun наоборот unda isqirt, hurmat qilgin deb gapirib qo'yaman o'sha odam. Man yosh kattadan hurmat qilishni yaxshi bilaman aka. Ну, bitta ikkita o'zizga личка dan yozib qo'yaman aka, noto'g'ri gapirib, orqamdan aka, erta bu yerda joyda gapirib qo'ygan yoningizdagi братишка laringiz aka, mani ro'paramdan bitta ikkita joyda chiqib turib, hali qaramaganga olib o'tib ketyapti-da. Siz yoningizda Ya, unaqa odamlar yurmagan, bilaman man. Meni O'sha братишка larim odamlarni yo'q. o'zingiz Meni братишка larim gapirmasangiz to'g'irlamaydi aka. Meni братишка larim yo'q. Meni братишка larim hozir men kechga, man sizga qo'pol qilib aytay, men aloqamni uzib yuborganlarim bilan yuribsiz. Agar oldin братишка m bo'lsa, mayli. Yo. Aloqangizni uzib yuborganlaringiz bilan to'g'ri aka ukadirman. Но, ular boshqa, ularga o'zim gapirib qo'yaveraman. Meni Но, 4 aka, dona братишка m bor. 4 dona братишка m bor. Endi zalingizda bala ko'p-ku aka yoningizda. Dalamda bola ko'p. San mani братишка qilyapsan. Man o'zingizga личка yozib qo'yaman aka, bunaqa tema bo'libdi. Shuni shu noto'g'ri aka, arqadan gapirmasin. Ko'p joyda to'g'ri kelib qolyapti. Yerga qarab, ana qarab o'tib ketyapti. U yarashmaydi erkak kishiga gapi bo'lsa, mana man Qo'qondaman. Kelib zalimni biladi. Shunda kelib turib mani topib, sanda shunaqa shunaqa mani ichimdan bir nima g'ulg'ula o'ynayapti desa, man o'shanga ясность kirgizib beraman. San Yo, siz bunaqa narsalarni men emas. O'zingiz ko'rib ko'r, meni братишка larim, meni to'rt dona братишка m bor deb o'zingiz so'rab oling. Menga kimdir shunaqa desa, men o'zim so'rab olaman. Shuning uchun siz o'zingiz so'rab olavering undan. Zo'r, zo'r. Normal. Sizga eng